Zamanada ra bilgan zina tayyor bo'ldi. Mana mosh kinematorlar qo'yilgan. Kafolati bor. Toshni ham o'tkazib ko'rsatdi, chaqildi. Ishu. Yana ko'rsatamiz. Tayyor mana qimatorlarimiz bu qo'yib beramiz kerak bo'lsa. Mana katta-katta bunisi, mana bu 5,5 kilovatli chaqil o'tkazadigan motorlarimiz. Dastavkasi bepul do'stlar, telefon qilaverasizlar. Narxini kelishib. Xo'r o'tkazadiman deganlar uchun mana Makka olib keldik. Yiki mana qattona. Supurgi. Qalli ham marmor qalli ham. Ko'rasiz. Nima topsangiz o'tkazasiz, bemalol. Sho'rami, shubhami, nima bo'lsa to'g'ri kelganini o'tkazib tashlaysizlar. Mana kechlari, omadi. Chiqarib tashladim.